Xo'p, shop sizni onalar kuni bilan muborakbod etadi. Biz bilan aziz va sevimli onalaringizni tabriklang. Sovg'ani har qachongidan ham foydaliroq qilishingiz uchun biz sizga ajoyib taklif tayyorladik. Taom tayyorlamoqchimisiz yoki yog'li taom pishirmoqchimisiz? Taomingiz silliq tushishini xohlaysizmi yoki yopishib qolishinimi? Siz nihoyatda mazali va selli taomni xohlaysizmi? Yoki sizni ishtahangizni qo'zg'atmaydigan taomnimi? Endi siz an'anaviy uy taomlarini haqiqiy yopishmaydigan yuzada tayyorlashingiz mumkin. Pechda pishiring, qovuring, bug'da tayyorlang. Xo'p shopning hit sotuvlaridan Cooper Chef katta kvadrat tovasi bilan sevimli taomlardan bahramand bo'ling. U qirilishlarga juda chidamli va shu bilan birga uni yuvish juda oson, chunki unga hech narsa yopishmaydi. Bundan tashqari, tubidagi innovatsion po'lat plastinalar tufayli u bir necha soniya ichida qiziydi. Ovqatlar pishirayotganda sal kuygan aqla chiqib, qanaqa dog'lar chiqqan uchun yangi olgim keldi. Televizorda reklama qilgan uchun Xo'p shopdan shuni olgim kelib oldim. Kelajak avlodning kuyishga qarshi keramika qoplamali yangi chuqur kvadrat shaklidagi tovasi bilan yangi oshxona imkoniyatlarini oching. Cooper Chef tovasi har qanday shirin yoki mazali bayramona taom uchun juda mos keladi. Mazali. Tovaning yuzasi issiqlikni bir tekis va tez taqsimlaydi. Ovqat tezroq tayyorlanadi va ta'mi masalliqlarning ichida qoladi. Yoqsiz ovqat qilsa ham bo'ladi bemalol. Chuqurgina hamma narsani o'zida tayyorlab, o'zida qilib pishirsa ham bo'ladi, juda chiroyli chiqadi, yumshoqqina. Mayizli pirog qilsangiz bo'ladi, keks qilsangiz bo'ladi, har xilini qilsangiz bo'ladi. Chuqurligi juda yaxshi, bemalol qilsangiz bo'ladi. 300 ming so'm tejang. Hozirroq qo'ng'iroq qiling va to'rttasi birda Cooper Chef tovasiga atiga 299 ming so'mga buyurtma bering. Bizning nihoyatda foydali taklifimizni qo'ldan boy bermang. Onalaringizni quvontiring. Mahsulotlar soni cheklangan. Cooper Chef qovurilgan idishda siz qovurishingiz, qaynatishingiz, dimlashingiz va hatto pishiriq pishirishingiz mumkin. Oddiy dumaloq tovalardan farqli o'laroq Cooper Chef tovasi grill, kastrulya, bug idishi va pishirish listi sifatida ishlatilishi mumkin. Siz bitta idishda qatlamdagi non, sho'rva, baliq va hatto lo'la kabob tayyorlashingiz mumkin. Oddiy dumaloq tovadan ko'ra pastroq haroratda tezda pishirib, elektr energiyasi, gaz va pulni tejang. Taomingizni foydaliroq qiling. Yog' miqdorini kamaytiring va eng muhimi, u umuman qirilmaydi va kuymaydi. Gazli, elektrli, induksion plitalar va hatto pechlar uchun mos keladi. Ushbu oilaviy o'lchamdagi tova aql bovar qilmaydigan narxda sizniki bo'lishi mumkin. Hozirroq qo'ng'iroq qiling. Cooper Chef tovasida vaqt o'tishi bilan oddiy tovalardagi kabi ovqatga, u yerdan esa tanaga tushadigan kimyoviy moddalar, paletra foroetilin va perfluoroaktan kislotasi mavjud emas. Cooper Chef tovasi siz egalik qiladigan eng mustahkam tova bo'lsa kerak. Unga zarar yetkazib bo'lmaydi. Biz yuzasini garelka bilan yondirdik va bir daqiqa o'tsa ham quymoqlarimiz yopishib qolmadi. Noyob Cooper Chef oshxonadagi eng yaxshi buyumlarni birlashtiradi. Zanglamaydigan po'latning chidamliligi, quyma cho'yanning issiqlikni saqlash xususiyati va keramik yopishqoq yuzasi, gazli, elektrli, induksion plitalar va hatto pechlar uchun mos keladi. Qirib tashlashlarni unuting. Idishlar hech qachon bu qadar oson yuvilmagan. Qoplamasi shikastlangan eski tovalar o'rniga har yili arzon tovalarni sotib olish uchun ko'p pul sarflashingiz mumkin. Ammo bu hali hammasi emas. Agar siz hozirroq bizga qo'ng'iroq qilsangiz, tova bilan birga qulay tutqichli va bug idishi bilan chuqur qovurish savatini beramiz. Qarsildoq kartoshka, qovurilgan jo'ja, chakchak, bo'g'irsoq yoki sevimli parxez taomlaringizni tayyorlang. 300 ming so'm tejang. Hozirroq qo'ng'iroq qiling va to'rttasi birda Cooper Chef tovasiga atiga 299 ming so'mga buyurtma bering. Bizning nihoyatda foydali taklifimizni qo'ldan boy bermang. Onalaringizni quvontiring. Mahsulotlar soni cheklangan. Telefon orqali buyurtma bering yoki do'konlarimizdan buyurtmangizni olib keting. Telefon orqali bizning saytimizga 3w.hopshop.uz yoki Telegram kanalimizga tashrif buyuring va albatta siz o'zingiz yoqtirgan mahsulotni topasiz.